assalomu alaykum hurmatli otabek toshpo'latov youtube kanali kuzatuvchilari bizni ijtimoiy tarmoqlarda qo'llab quvvatlab turgan aziz insonlar bugun ikki ming yigirma ikkinchi yilning yigirma beshinchi aprel hop hafta kuniga dushanba ana shunday bir ulug' mohi ramazon oylarini ajoyib bir fayzli kunlarida azizlarim biz navbahor tumanini ana toshrobot mahallasida qariyb o'n gektarcha bora yetti sakkiz gektar dala maydoniga Azim aka degan ismli bir rais bobomiz bor ekanlar shu akamiz bosh bo'lib ana xodimlarni ko'rayotgan bo'lsangiz qizlar bu yerda nima ekyapti ekan tarvuz ekyapti ekan ana shu tarvuz mahsulotlarini yetishtirish uchun bizdan aynidamda Begumiz buyurtma bergandilar bugun biz navbahor tumanidagi demak biogomus ishlab chiqaruvchi ajoyib bir tadbirkor akamiz hayot aka hamdamov rahbarligida xudo xohlasa bu yerga ayni damda bir tonna ziyodroq bo'lgan demak kaliforniya qizil yomg'ir chuvolchanglari yordamida ishlab chiqilgan tabiiy biogomuslarni mana ollo xohlasa olib keldik mana bu kichkina matiz mashinasidagi qoplarni ko'rib kırk turibsiz qariyb o'n bir xalta bu meni mashinam dehqon moshin bu ee, bu esa hayot akamizni o'zlari mana alloh xohlasa biogumus nabahor youtube kanaliga e, poiск bersanglar demak hayot akamizni ham ish jarayoni xususida batafsil tanishib borishinglar mumkin hayot aka otabek toshfulatov youtube kanaliga e, подписчикlariga obunachilarimizga niyatlaringiz niyatlaringizhamma <laughs> <laughs> kasblarga baraka Xo'p. ham, dehqonchli barakasini bersin shunday bo'lsin alloh nasib etsa birodarlar nasib bo'lsa endi tarvuzni 3 oy 4 oydan keyin hosiliga kelamiz xudo xohlasa biogumsd yetishtirilgan tarvuzlarni ham nasib bo'lsa inshaalloh demak hali batafsil tanishamiz degan hosili bilan batafsil tanishamiz degan yaxshi niyatlardamiz sog' bo'linglar <laughs> salomat bo'linglar kaliforniya qizil yomg'ir chuvalchanglari hamda biogumus biznesi bilan qiziqayotganlar bemalol opisaniyadagi telefon nomerlariga telefon qilishinglar mumkin sog' bo'linglar salomat bo'linglar hammaga rahmat